Assalomu alaykum. Hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibining takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi prezident tomonidan imzolangan qonun bilan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Endilikda yer munosabatlarida tenglik va shaffoflik ta'minlanadi. Qonunga ko'ra yer kodeksiga va boshqa qonunlarga ijaraga oluvchi tomonidan ijaraga olingan qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarida bo'lgan o'z huquqlari va majburiyatlari yer uchastkasidan foydalanish maqsadlari o'zgartirilmagan holda boshqa shaxsga o'tkazilishi, qayta ijaraga berilishi mumkinligini nazarda tutuvchi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilmoqda. Shuningdek, qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berishda ochiq elektron tanlov o'rniga elektron onlayn auksionlar joriy etiladi. Raqamlashtirish sohasida eksport faoliyati bilan shug'ullanuvchi korxonalarni qo'llab-quvvatlash doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni bilan raqamlashtirish sohasidagi eksportchi korxonalar qo'llab-quvvatlanishi belgilandi. Farmonga ko'ra, IT park rezidentlariga quyidagi qo'shimcha faoliyat turlari bo'yicha xizmat ko'rsatishga ruxsat beriladi. Axborot texnologiyalari sohasida tashkil etiladigan ta'lim xizmati doirasida ingliz tili bilan bir qatorda boshqa xorijiy tillarni ham o'qitish, internet orqali axborot xizmatlarini eksport qilish faoliyati doirasida biznes jarayonlar outsourcingi yo'nalishi bo'yicha ta'lim faoliyatini amalga oshirish, internet orqali bilim jarayonlar outsourcingi xizmatlarini xorijiy davlatlarga eksport qilish. Mazkur hujjat bilan ayrim IT park rezidentlari uchun soliq va bojxona imtiyozlari uzaytiriladi. Shuningdek, 2025-yil 1-apreldan oliy ta'lim muassasalarining axborot texnologiyalari sohasidagi fan nomzodi, falsafa doktori yoki fan doktori ilmiy darajasiga ega bo'lgan xorijlik professor o'qituvchilariga ham IT viza beriladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining ayrim hujjatlariga tashqi savdo operatsiyalari bo'yicha valyuta nazoratini yanada takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi farmon bilan ayrim hujjatlarga quyidagilarni nazarda tutuvchi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Bojxona to'lovlarini kechiktirib to'lash muddatlarini bir xillashtirish va ularning 120 kundan oshmasligini belgilash. Tashqi savdo operatsiyalarida muddati o'tgan debitor va kreditor qarzdorliklarini hisoblash hamda aktivlarni repatriatsiya qilish tartibini 2024-2026 yillarda iqtisodiyot tarmoqlarida aerokosmik texnologiyalarni joriy etish chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. Unga ko'ra, 2024-2026 yillarda quyidagilar davlat kosmik monitoringining ustuvor yo'nalishlari etib belgilandi. Yer uchastkalarining o'z boshimchalik bilan egallab olinishi va bunday yer uchastkalarida bino va inshootlar qurilishi holatlarini aniqlash. O'rmon bilan qoplangan maydonlarning chegaralarini belgilash va ularning holatini monitoring qilish. Geologiya sohasida yer qaridan o'z boshimchalik bilan foydalanish, foydali qazilmalar joylashgan maydonlardan asossiz ravishda va boshqa maqsadlarda foydalanish holatlarini aniqlash. Mavjud chiqindilarni saqlash joylarida belgilangan hududdan tashqariga chiqish holatlarini, yangi paydo bo'lgan noqonuniy chiqindi zonalarini aniqlash. Suv omborlarining loyqa oqiziqlar bilan to'lib borishini, suv sathi rejimini monitoring qilish, qishloq xo'jaligi ekin yerlaridan samarali foydalanishini o'rganish, ekinlarning turlari hamda suv iste'moli hajmlarini aniqlash. Sun'iy intellekt texnologiyalarini 2030 yilga qadar rivojlantirish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi prezident qarori bilan sun'iy intellekt texnologiyalarini 2030 yilga qadar rivojlantirish strategiyasi tasdiqlandi. Unda belgilanishicha, sun'iy intellekt asosida yaratilgan dasturiy mahsulotlar va ko'rsatiladigan xizmatlar hajmi 1,5 milliard AQSh dollariga yetkaziladi. Hamda yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida sun'iy intellekt asosida ko'rsatilayotgan xizmatlar ulushini 10%ga oshirish, sun'iy intellekt yo'nalishida faoliyat yurituvchi ilmiy laboratoriyalar sonini 10 taga yetkazish. Hukumatning sun'iy intellektga tayyorgarlik indeksida O'zbekistonni 1-50 o'rindagi davlatlar qatoriga kirishga erishish maqsad qilingan. Startup loyihalar va venture moliyalashtirish ekotizimini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra, raqamli texnologiyalar sohasidagi startup loyihalarini har tomonlama qo'llab-quvvatlashga qaratilgan raqamli startaplar dasturi amalga oshiriladi. Dasturda quyidagi rezident yuridik shaxslar ishtirok etishi mumkin:
Faoliyat davomiyligi 6 oydan 7 yilgacha bo'lgan. Kalendar yilida jami daromadi 10 milliard so'mdan oshmagan. Inkubatsiya yoki akseleratsiya dasturini muvaffaqiyatli yakunlaganligini tasdiqlovchi hujjatga ega. Raqamli texnologiyalarga asoslangan, yuqori o'sish va xorijiy bozorlarga chiqish salohiyati bo'lgan biznes modelga ega. Startup loyihalar ekotizimi platformasida ro'yxatdan o'tgan. Startup ekotizimi ishtirokchilari, venture jamg'armalar va xususiy investorlar hamda startup loyihalar uchun akseleratsiya va inkubatsiya dasturlarini tashkillashtirish xizmatlarini ko'rsatuvchi tadbirkorlar. Qarorda belgilanishicha raqamli startaplar dasturi ishtirokchilarining ayrim xarajatlari qoplab beriladi. Iqtidorli yoshlar bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori bilan ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi huzurida davlat muassasasi shaklida fan olimpiadalari markazi tashkil etiladi. 2025 yildan markaz tomonidan 5-8 sinf o'quvchilari o'rtasida olimpiadalarda yuqori natijalarni qayd etgan iqtidorli o'quvchilar bazasi shakllantiriladi va ularni xalqaro olimpiadalarga maqsadli tayyorlash yo'lga qo'yiladi. Har bir fan yo'nalishi bo'yicha o'quv dasturlari, adabiyotlar, metodik tavsiyalar, qo'llanmalar va jurnallar yaratilib boriladi. Iqtidorli yoshlar uchun intellektual oromgohlar tashkil etiladi. Shuningdek, fan olimpiadalari g'oliblariga to'lanadigan pul mukofotlari va beriladigan sovg'alar daromad solig'idan ozod etiladi. Qonunchilikdagi shu va boshqa xabarlar bilan Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali tanishishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.